Nima tema? Ayrim qizlar logikasi haqida o'tirib aytib beraman. Qizlar shkaf to'la kiyim, lekin kiyishga kiyim yo'q. Qizlarga oddiy bola kerak, kamida BMW minadigan. Nimaga Mercedes demadim, kommentariyada yozib ketinglar. Qizlarga muhimi e'tibor, lekin e'tibor arzon bo'lmasligi kerak. Qizlarni shunaqa savoli bo'ladi. Ha desangiz ham, yo'q desangiz ham, javob bermasangiz ham yutkazasiz. Qizlar bolalarni asab hujayralari va cho'ntagidan oziqlanadi. Faqat bitta narsani unutmanglar, bolalar. Qiz bolani oxirgi quroli bu ko'z yosh. Любой erkakni по-любому taslim qiladi. Sen shuncha narsani qayerdan bilasan? Эту сумку мне муж купил, эти роликсы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил, муж купил, мне муж купил. Yuragimdan urib qolganmi? Sevsa yomon sevarkan erkak, boshqa shahar qurib qolganmi? Quvalarda qolgan kelinchak. Antiqa ekan dunyoni ishi, mayli esdan chiqib qilmishi. Qalay ekan mensiz turmushi, quvalarda qolgan kelinchak. Shamol olib kelar hidlaring, esdan chiqmas aytgan so'zlaring. Qorlar yuvib ketgan izlaring, quvalarda qolgan kelinchak. Shimildiqdan mo'ralama. O'ltirib yuboraman yana aytsam. Yani Instadan yozyapti-ku, qasos degan she'rlar zo'r ketyapti. Ana shuni bir yangisi yo'qmi? Yozib qo'yganman, erta-beta videosi chiqadi endi. Eshitaylik. O'qib ber. Ko'rib bolalar. Bo'lmasa. Hozirmi? Ha, video ham ketyapti. Bo'ldi, yaxshi yodlamaganman, lekin aytib beraman. Aytchi. Kechib sevgidan endi qizil diplom olaman, nasib qilsa Farg'onaga hokim bo'lib boraman. Mendan sal ustun ko'rib otasi boyga beribdi, qasos 7 she'rini aytish payti kelibdi. Damas minar edingiz, minsiz ko'zingiz o'yama, eminni mahallasiga 40 ta radar qo'yaman. Ikki etaj uy solib bir osmonga uchadi, hokim bo'lgan kunima uy снос ga tushadi. Sizdaqa yangi boylar hozir juda defitsit, bo'yningizga ilib yuboraman 500 million kredit. Kredit to'lab endi qolgan umringiz o'tadi. To'la olmasangiz, если что, 10 yil qamoq yetadi. Yorishsan, yorishsan. O'ltirib yuboraman yana aytsam. Qaytar dunyo. Sog'inchli ko'zlaring kulgidan tolgan. Men kabi dardi alamga so'ng mening o'rnimga bag'riga olgan sog'inchli kunlarga mendan salom de. Qadrimga yetmagan kunlaring haqqi alamlar ko'ksingni tirnasin har on. Sabrni bilmagan ko'z o'ynoqi sog'inchli kunlarga mendan salom de.